barchaga bugungi mehmonlar Najot ta'limda Samarqand filiali, ya'ni bugungi Najot ta'limda 6-chi filialining ochilishiga kelganingizdan benihoyat xursandmiz. O'ylaymanki, biz bu joyda boshqa filiallarimizga erishgan natijalarga yanada yaxshiroq tarzda erisha olamiz. Muhtaram prezidentimiz har bir sohaga kirib borgani kabi, har bir sohani rivojlantirish uchun o'zi bel bog'lab harakat qilyapti. Alloh taolo bu ushbu filialni barchamiz uchun xayrli qilsin. Rahmat kattakon. Hammalaringizga ushbu o'quv markazi xayrli va barokatli kelsin. Tevaraga sizning ishlaringizga muvaffaqiyat tilaymiz. Shahrimizga yana bir marotaba xush kelibsizlar.